Bolalar, bizga qo'limizga zo'r akkaunt yetib qoldi, sotilyapti. Xullas, sotilmayapti, подарка qilinyapti. 44 ta бойцы bor. Ikkita prime bor. Легендарный боец bitta, мифический боец to'rtta или beshta. Yettita ekan, sakkizta ekan. 30 ta obunachi bo'lsa, egasi berar ekan. Xullas, bu akkauntda skinlar ko'p. Mortisga mana skin bor, bu skin bor. Va eng yoqqan skininga mana bu bor. I could do this if I Edgarga mana wanted bu to. skinlar bor. Bullga shu skinlar bor. Rikoshetga shu skinlar bor. Shellyga shu skinlar bor. Xullas, hamma juda ko'p бойц larga skinlar juda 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 ko'p. Hammani ko'pincha sevib o'ynagan бойц i Colt. Coltlik uchun mana bunaqani oqidan tushirib olganmiz. Ko'ryapsizlar, mana Jijon bor. Ko'p бойц lar bor. 90%da skin bor. O'to'la shu akkaunt beriladi. Hozir sizlarga аватарка larni ko'rsatib chiqaman. Hozir qoldi ozgina. O'zi qochib qoldim lekin.